Eğer de Uzbekistan'ımızda işçiler yeterli bulup, işçilerimiz yeterli bulup Uzbekistan'ımızda. Şu, ben tamirlenge bugünlerinde, hiç bulmayan da şu 200 dolar, 250, 300 dolar da atrafında aylık bugün. 100 dolar için atrafında aylık bugün de. Maşa Rusya'ya gelişler ki havas mıdır? Yok. Nasıl hatta orası da? Maşa Uzbekistan'da bana bir yerde orası olsa 500 dolarına yakın aylık alınıyor. Yok. 400 dolar mı? Kaçı? Hazır 300 dolar 300 dolarga yakın pul bo'lyapti. To'g'risi gap bu ham degani, masalan 20 ming, 22 ming oylik oladigan bo'lsak, 12% davlat hisobiga agar haqiqiy o'tadigan bo'lsa, qo'limizga 15 ming, 18 ming tegadi. Bu degan so'z 300 dolarga to'g'ri keladi. Hech qanaqasi 500 dolarga emas. Agar haqiqatan ham O'zbekistonda, masalan, o'zini korxonalari bo'lib etganda har bir inson, eri xotin, yangi oila 100 dollarga ham masalan ishlashga menimcha rozi bo'ladi. Farzandini quchoqida, ota-onasini quchoqida. O'zini vatanida ishlaydi. Lekin hozir hamma joy fermerlarga o'tib ketgan. Misol uchun bizga o'shqagan o'rta tabaqalilar, yoshlar hozir nima qilyapti? Hech narsa ishi yo'q, bola-chaqasini boqish kerak. Shuning uchun biridan qarz olib, biridan qurz olib shu yerga 200 dollar uchun ham kelyapti. Lekin afsuslarki bizga o'xshab ko'p insonlar haqiqatan shunaqa ahvolga tushib qolyapmiz biz. Yana bir narsaga sizlarga mana shu yurtdoshlarimni anchadan beri mana qarang, Xudoni o'zi jo'natdi. Bitta savolki mana fermerlar to'g'risida gapirdingiz. Baraka topinga, baraka topinga. Fermerlar to'g'risida gapirib qoldingiz. Misol uchun, masalan, ko'pchiliklarning masi kolxoz savxozlarida katta bo'lgansizlar, to'g'rimi? Masalan, bitta brigadada nechta odam ishlardi, nechta odamning qozoni qaynardi o'sha paytlarda? O'sha paytlarda shu menimcha 25 ta, 35 ta, 40 taga yaqin odam, masalan, meni qaynatamam kolxozchi bo'lib etishgan adirlarda xizmat qilishgan, gektarlab, uzumzor, paxtazor, o'shunaqa joylari bo'lgan. Ishlangan. SSSR vaqtida tug'ilganmiz biz ham. Qani hozir fermer xo'jaliklarida o'sha 20 ta, 30 ta nimani o'rniga bo'lsa 2 ta yo 3 ta. 2 ta sochisi. Ularga oyligini vaqtida bermaydi o'sha fermer. O'shandan bezor bo'lib, o'sha yordamchilarga qochib kelyapti o'sha Rossiyaga. Zo'r ishda tapil topsa, o'sha tapirchilibsan. To'g'rimi gap? Demak, o'sha fermer xo'jaliklarini ham ularga aylantirish ham biz o'sha oldingi davlat rahbariyatimizning bitta xatolaridan biri bo'lgan. To'g'rimi? Yoki zavod fabrikalarida aytaylik. Qancha zavod fabrikalarida? Masalan, 4000 patent to'layapmiz yanvardan boshlab. Har oy 8600 so'm xo'jayinim ikkalamiz davlatga patentga pul to'layapmiz. Mana undan bundan qarz olyapmiz. Men ishlayotgan joylarimdan yordam beryapti. Patentingga to'lab ol, kuyib qolmasin deb. Shu kelib ishlab ketishimiz uchun biz yo'limiz yopilib qolmasin deb biz patent to'lab ishlayapmiz. Kelishimiz bilan 17 mingdan pul to'la birinchi to'lovimizda patent qildik. Har oy 4 mingdan to'lab, yanvar oyida 4300 dan xo'jayinim ikkalamiz 8600 so'm pul to'lab kelyapmiz. Mashhad ishlayotgan o'zbeklar O'zbekistonning byudjetiga pul tushiryapti. Получается, O'zbekistonda militsiya, armiya hamma yoqda boqayotgan, получается, mana yerdagi migrantlar boqayapti-da. Значит, yaxshi qarash kerakda, haqqini himoya qilish kerak. 4,5 oy ishlagan pulimizni undirtirib berishini so'raymiz shu O'zbekiston posolstvosidan. Men sizga bitta yurisfat aytaman. Agar ko'rgan bo'lsanglar televizorda prezident lavozimiga o'tirayotganda har bitta prezident qaysi davlatga bo'lishdan qat'iy nazar qasamiyat ichadi. Qo'lini o'sha davlatni konstitutsiyasi qo'yib qasam ichadi. Men har bitta shu davlat fuqarosini himoya qilaman va xalq xizmatda bo'ladim deb qasam ichadi. O'zbekiston prezidenti ham qo'lini konstitutsiyaga qo'yib, yana Qur'on ham qo'ygan. Ikkita katta kitobga qo'l qo'yib, qo'lini qo'yib qasam ichgan. Ya'ni O'zbekiston prezidenti qasam ichgan, xalqqa xizmat qilamayotgan, ya'ni sizlarga yordam berishi shart va majbur. Prezident ham xalqni byudjetdan katta pul olyapti, oylik olyapti, ko'p pulga ishlayapti. Yonida minglab yordamchilari bor. Yordamchilar ham otni kallasidek Islom Karimov aytgandek oylik olyapti, sizlarni xalqni pulidan olyapti. Ular tagida dang'illama slujebniy mashinalar, uylar, kabinetlar va hokazo. Menda savol tug'ilyapti. Nimaga bular shuncha minglab yordamchilar prezidentga yordam berishga shu ishni qilmayapti? Shularni ishini biz kichkina bir tashkilotmi, jamoa tashkilot, biz ish haqi olmaymiz, hech kim bizga oylik bermaydi.
Başta kereçüler keçe keçesi aşağı uzumuz bala çakamızı rızkını kırkıp bana etmana keçiyle bana hazır 200 kilometre nereden Puşkin'e geldik biz Moskva vilayetinde o Stupinsk rayonuna tez geldi. O 9 saat 5 saat yolu bası var. Kaç yani 9 saat 5 saat yolu bası var. Sorulardı biz ama şu hayran mı? Şu Toshkentde katta mansabli adamlar şu işte kılış ki. Prezident kolunu imza kolunu koyup kasam işken. Ama onun işini biz kılıyoruz. Oli de alıyorken o işini kılıyorken biz. Bana şunda yaxşı insanlı, sılada yordam kılıp bizge yordam etedik o insanlı kupra buluşunu koklayımız. Bana şunda sılada insanlı bizi haligi Rusya'sı gendikken her bitti insanlı atkiligigi atveçayt kıladik o yordam kıladik o her bir nolamızı iştedik o insanlı buluşunu koklayımız. Minden min rahmat bana uz yine kılıp bizden bana şunçelik kendimizi küstümüzü sorab şunçelik yordam kılıyab sıra. Katta rahmat. Minnettar bulardık. Biz prezidentimizge şun anladık. Cüde katta uzgarışı kılıyab sıra. Bu da halese. Albatta bizde Rusya'daki fasolsolarımızge albatta uzların tasarlarını utkazadığımızge bize katta şun. Rahmat. Pushkinskiy sentral banitsada 3-chi etaj xirurgiyada ishlayman. Uborchisi bo'lib 4,5 oydan beri oyligimizni ola olmayapmiz. Moy Gorod Clinic V kompaniyada ishlaymiz. Erta indin deb aldab yurib, mana fevral oyini 15-siga va'da berdi. Telefon nomerini ayting. Generalni direktor Anton Mikhailovich Zelikhovskiy. 8985 533 99 99 8985 533 99 99. Мы каждый раз, когда мы разговаривали, то он все время отмазывался. Он говорил, или находится вне зоны действия, или находится в другой месте. Когда мы разговаривали, вроде он обещает, но не до конца. Теперь мы не верим ему. Да. На его словах мы не верим теперь уже. Давно уже прошло время. За это вы, у вас теперь нету денег оплатить патент, да. И вы находитесь нелегально, да? То, что вот сейчас мы в кризисном состоянии, в общем-то, смысле, да. Да. Я тоже вот на приемном отделении работаю, и администрацию на двух отделениях работаю. Но 4 месяца менеджер дали мне зарплату. У нас, да, менеджер. Замгла врач. Пасан, нималай берди. Ошо айткан, нонды мен олуп балларымга йөрөйм.